60-cı illər başları da Britaniya rəngsiz və zirikərli idi. Amma bir gün Jaguar'nın Y modeli dünyaya geldi. Coventry'de işləb çıxarılgən bu avtomobil ən acayib sport maşinasıdır. Hatta bugün ham onun xalqara obrosu baland. 1961-ci ildə o ilk satuvga çıxqanıda onu 4000 dollarga alış mümkün idi. Bugün onun narxı 100 baravar aşgan. Bu yerdə, markəzi Angliyada, adamlar onu hamon tarixdagi ən zor sport avtomobili deb hisoblashadi. Mana bu ustaxona Jaguarlarni qayta ta'mirlashga ixtisoslashgan. Odatda bir vaqtning o'zida ularda 50 tacha Y modellari bo'ladi. Nick Haycock bolaligida qilgan orzusiga erishdi. U o'z Jaguarini olib ketyapti. İlk marta hali go'dakligimda Y rusumli Jaguarni ko'rganimni eslayman. Uning qiyofasini, uning kapotini mahliyo bo'lib qolganman. Uning ovozi, uning tuzilishi va albatta uning mahalliy tarixi. O'zim Midlanddan bo'lganim uchun u men uchun juda qadrli. Beatles albomi hit bo'lishidan bir yil avval Jaguar Y xur 60-cı yillarning ramziga aylandi. Jaguar is a special breed of car. U dunyo bo'ylab katta muvaffaqiyat qozondi. Overall, it's probably the most important classic car. Umumiyla, u jahondagi eng muhim mumtoz mashina modeli. Uning avtomobilsozlik va sport poygasidagi o'rni o'ta ahamiyatli. U butun boshli davrni boshlab bergan. Bugun ham mashhur kishilar va zodagonlar unga egalik qilishni istaydilar. Mana bunisiga narxni belgilash qiyin. U sotuvga chiqqan Jaguar Y-larning birinchisi. Unga sanoqli odamlarning puli yetadi. Afsuski, men ulardan biri emasman.